Joriy yilning o'tgan 3 oyi davomida korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi xodimlari qancha sovg'a olgani ma'lum bo'ldi. Sovg'alarning barchasini agentlik direktori Akmal Burxonov qabul qilib olgan va ularning umumiy qiymati 14 million 570 ming so'mga teng. Agentlikning rasmiy ma'lumotiga ko'ra, sovg'alar xizmat safarlari, xalqaro va boshqa tadbirlar davomida hadya qilingan. Ularning soni 8 ta bo'lib, shundan 4 tasi stol ustiga qo'yiladigan suvenir, yana 4 tasi devorga osiladigan rasmdir. Sovg'alarning eng qimmati Misr ma'muriy idorasi tomonidan yuborilgan stol ustiga qo'yiladigan suvenirdir. Uning qiymati 3 million 200 ming so'mga baholanmoqda. Ma'lumot uchun, shu yilning 13-mart sanasida Adliya vazirligida davlat ro'yxatdan o'tkazilgan nizomga ko'ra, davlat fuqarolik xizmatchisi tomonidan sovg'a olishda belgilangan talablar mavjud. Unga ko'ra, sovg'aning qiymati bazaviy hisoblash miqdorining 4 baravaridan, ya'ni 1 million 200 ming so'mdan ko'p bo'lmasa, sovg'a davlat fuqarolik xizmatchisiga beriladi. Aksincha holatda esa u moliya iqtisodiyot bo'limi tomonidan davlat organi balansiga kirim qilinadi hamda davlat organi ehtiyoji uchun foydalaniladi.